Ekran aldidagi hurmatli ko'rurmanlar, ayollar va da'vo programmamizningki 14-soniga xush keldinglar. Men Fatima Hasan. Biz Uyg'urlarda ayollar bir qo'lida beshikni tavratsa, bir qo'lida dunyoni tavratadi deydigan maqol tamsil bor. Uyg'ur ayollar bo'lsa, mana shu maqol tamsilni butun hayotiga tatbiqlab yashab kelmoqda. Dunyodagi boshqa ayollar oilasida yaxshi ayol, yaxshi ona bo'lish uchun tirishayotgan bo'lsa, Uyg'ur ayollari ham ona, ham ayol, ham jangchi bo'lishga tirishyapmiz. Programmamizning bu sonida ana shundoq ham oilasi uchun, ham millat uchun tirishib kelayotgan Kanadadagi Sharqiy Turkiston jamiyati ayollar bo'limi raisi va Uyg'ur harakati tashkilotining muavin raisi Turnisa Matsi xonimni taklif qildik. Xo'sh kelibsiz Turnisa xonim, qimmatli vaqtingizni chiqarib programmamizga qatnashib berganingiz uchun ko'p rahmat aytamiz. Assalomu alaykum. Sizlarning vaqt chiqarib programmaga meni taklif qilganingiz rahmat. Ko'p rahmat. Undan bo'lsa Turnisa xonim, eng avval bizga shu ekran oldidagi qarindoshlarga o'zingizni bir qisqacha tanishtirib o'tgan bo'lsangiz. Ben bayam sizga mening ismim Tunisa Masidiq Chirar. Kenedagi Chirar degan ismni ben vatanimiz Sharqiy Turkistonning Xotan viloyati Chirnoyisining ismini o'zimizga oila nomi qilib Keniga qaytib olgan, chunki farzandlarimizga mangu o'zimizning nereden kelganligini unutib qolmay yashashni bildirish maqsadida. Men hozir Kanadaning Vancouver shahrida turyapman. Ailem bilen, benimki 3 balam var. Çoğun oğlum Kanada armiyasida şu yerde harbiy bo'lib vazifa o'tayotganlar 4-yilga qadam qo'ydi hozir. O'zim shu Kanada Vancouver'ninki Vancouver Community maktabninki shu vaqanda yana Resmida hospital deyimiz birisi, yani birisi uyimizin yanındaki İgilrich hospitalda şu yerde ben sistralık kılıvatım. Ko'p rahmat eda. Savolimizga o'tib ketaylik. Shu Kanadadagi tashkilotlarningki hozirgi qilayotgan amaliy xizmatlari ustida to'xtalsangiz, mush haqida boshlasak. Ben özüm şu Kanada Sharqiy Turkiston jamiyatininki board a'zosi ham ayollar xizmatiga mas'ul bo'lishim bilan hamda shu Kanada Sharqiy Turkiston jamiyatimiz qurilgandan boshlab hozirgacha bu jamiyatimiz har qaysi Kanadaning shaharlari o'zininki a'zolari bor. Shu a'zolar bilan birga jamiyat hayatlari bilan birga başlamçılık bilen şu Kanada'nın her qaysi joylarda her xil namoyishlarni tashkillash, to'xtamay hukumat organlariga, shundaqla parlament a'zolariga to'xtamay bizning Uyg'ur davosini, vatanimizda bo'layotgan irqiy qirg'inchilikni tanishtirib ularga xat yozish, shu davoni tushuntirish. Onundan başqa, Kanadadaki xalqlardan başqa yana bütün dünyanın başqa joylaridagi xalqlarga bizning shu vatanimizda bo'layotgan qirg'inchilikni, vatanimizningki shu Xitoy tarafidan besib olingan zamin ekanligini tunishtirib, ko'plagan faoliyatlarni qilyotdi. Ko'p rahmat. Mening qiziqayotgan boshqa davlat yashayotgan shu Sharqiy Turkistonlik ayollarningki qiziqayotgan savoldan birisini so'raydi. Siz Kanadada xizmat qilayotgani uzun yillar bo'libdi. Sharqiy Turkiston uchun har turli xizmatningki eng beshida ekansiz. Kanadadagi ayollarningki Sharqiy Turkiston davosiga bo'lgan qizg'inlik haqida to'xtalib bergan bo'lsangiz, ularningki qizg'inligi qandayroq? Bu nihoyatda yaxshi savol bo'ldi. Şu 2018 yıl 5'de bir avaz bir qadam bo'yicha şu biz ayollar oldi bilan ayollar bolalar Kanadada şu davoni boshlagan edik. Bizniki şu Kanada bir avaz bir qadam to'pida Kanadaning har qaysi shaharlarida yashayotgan jangovar o'zini shu davoga otgan yosh qizlar, ayollar, o'rta yoshlik bo'lsin, yoshli cho'nglar bo'lsin, shu o'zi qo'limdan nima kelsa, shu vatanim uchun shuni qilaman deb chiqqan qarindoshlarimiz
mush topga kiritilgan. Shuningdan buyon men boyam deb o'tgandek hammaylar o'zining qo'lidan nima kelsa, qaysi ish mush bizning da'voga foydali bo'lsa, biz har qanday sharoitda shu bir qatim telefonda paranglashib, nihoyatda tez birlikka kelib, fikr jihatdagi o'rtoqligimiz bilan birga o'rtaq harakat qilyapmiz. Bundan o'zimni nihoyatda xushal, mushu bizning Kanadadagi mushu da'voda oldingi safga o'tib namoyishlarga qatnashayotgan, her qaysi joylarda mushu da'voni anglatish uchun so'zlayotgan, video ishlab mushu tarqatayotgan bizningki ayollarimizdan shundoq faxrlanaman ham shundoq xush bo'laman. Ko'p rahmat. Demek ki Kanada'daki ayollarımı her fırsatta Şarkı Türkistan davasını her yerdeki dünya cemaatini anlatış için nayet yaxşı tirişip kelibdi. Siz şu 2018 yılı bir yığınga qatnaşqanlığınızı aytqandınız. Ma dünyavi bir yığın bolğan men bu yığında nutuq so'zlagandim deb o'tgandingiz. Ash nutuqninki foydalarninki nayet cho'ng bolğanligini men xeli ko'p anglagandim. Ash haqida azroq to'xtalgan bo'lsak bo'pti ekan-da. Siz açan şu demek çoğunuz Kanada'nın Toronto şehrinde geçirgen 2018 yılı 13 ayının 21. 23. günü geçirgen şu Cenubi Amerika'daki bütün Müslümanlar katlaşkan bir çoğun yığın. Hem de bu şu Cenubi Amerika'daki ve başka Avrupa'daki bütün şu dini ulemalar, şeyhlar, danlıq imamlar qatnaşqandan başqa yana 20 mingdan 30 mingga qadar musulmonlar 3 gün içinde fəaliyyətə qatnaşıdikən, həm də bu fəaliyyətə bizning Uyğur davasını sözləb şu qatnaşqan musulmon qarindoshlarga anglatish uchun bir 6 minutdan 10 minutgacha vaqt oldik. Bu vaqtni elish nihoyatda amaliyotda bək qiyin bo'ldi. Hamda ularga to'xtamay xat yozib, telefon qilib, ularni mushu Qur'on mushu jihatda ular xat yozish jihatda mushu Kusan ustoz bilan aloqalashib, qanday qilsak mushularni zodi ma'qul deb mushu yig'inga bizni qatnashtirib, söz qilish fursati og'il bo'ldi deb Kusan ustozning maslahatlarini elib, Qur'ondan bizningki mushu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamninki hadislardan misollarni elib, uni inglizcha tarjima qilib, ularga avatib, aslında to'xtamay aloqa qilish orqali buni fursatni oldik. Elib tunji qatam hamda bu shu Uyg'ur davosining shundoq bir musulmonlarning cho'ng yig'inida o'tirib qo'yilishi deyildi hamda shu yig'indami. Buningki unumini yaxshi bo'ldi deb qarayman. Shuningdan keyin shayxlar bilan aloqa qilib to'xtamay ularga bizningki mushu vatanimizda bo'lgan mushu irqiy qirg'inchilikning qaysi darajada bo'lganligi, har qatim yangi mazmunlar, yangi bir uchurlar kelsa, uni ularga yana qaytadan avatib inglizcha shularni xabarlantirib mushdan mangdiq. Mushuning bilan bizningki mushu davoda yana bir qancha donliq shayxlar ularni so'z qilgan bo'ldi. Musulmon dunyosini mushu bizga Uyg'urlarni qo'llashga chaqir qilgan bo'ldi. Bunun xeli ahamiyati bo'ldi deb qarayman. Ko'p rahmat. Men bu jiq anladım bu nimdan keyin, shu yig'indan keyin bu yig'inning ismini siz menga islom ruhini uyg'otish deb aytib bergandingiz. Albatta islom davlatlarininki Sharqi Turkiston davosiga bo'lgan uyg'onishi biz uchun nihoyatda ko'pdan ko'p bir cho'ng bir foyda bo'ldi deb o'ylaymiz. Hozir qadar jiq islom davlatlari bizga qaytilmagan bo'lsa-mu, inshaalloh patiqanda bizga qaytilib davoyimizga yordamchi bo'ldi. Tabii ki albatta eng boshda yordamimizni Allohdan tilaymiz. Keyingi sharoitlarda bizga qaytilishini yana umid qilamiz ularni. Ondan keyin kelsak, siz mush Kanadada yashayotgan xeyli uzun bo'ldi-da. Mush Kanadadagi Kanada xalqining Sharqi Turkiston davosiga bo'lgan ko'z qarashlari qanday? Mush haqda to'xtalgan bo'lsak. Bo'ldi. Men boyamaligi nima bu
nima yig'inni hozir ozroq tushuntirib bitib andimaning o'taya. Bo'ldi. Bu uyg'otish degan biz shu yig'inni RIS deb ataymiz inglizcha RIS. Buning uyg'urchaga tarjima qilinishi siz degandek inshaalloh bu bizga texmi bir ovoz bo'lib bizning musulmon qarindoshlarimiz bizga qatilg'isi shuni umid qilamiz. Endi shu Kanadada yashayotgan kanadaliklarga kelsak, yanalam biz shu Kanada Sharqiy Turkiston jamiyati va uning board a'zolari butun shu Kanadadagi shu da'voga ko'ngil berayotgan qarindoshlarimizning qo'llashi, quvvatlashi bilan yana to'xtamay shu xalqni zodi vatanimizda nima ishlar yuz beryotidi. Bu irqiy qirg'inchilik, hatto irqiy qirg'inchilikdan vahshiy bir qirg'inchilik bo'layotidi. Chunki hozir Xitoy yuqori fan texnikani qo'llanib, masalan, Huawei deymiz, bu shirkat Xitoyning Kommunist partiyasiga qattiq destek bo'lib, yuqori fan texnika orqali qattiq bostirishga nihoyatda asosliq kuch bo'layotidi. Masalan, shunday shirkatlarni shu Kanadaliklarga tanishtirish ularning. Chunki Kanadada 1-2 yil burun shu Huawei degan shirkatni hukumat shu Kanadaga xalqlarga shu 5G deganni shu Kanadada qo'llanmoqchi bo'lgan. Masalan, shunday ishlar bo'lsa-mu, biz shu Sharqiy Turkiston jamiyatidagilar o'sha turib, shunday ishlarda namoyishlarni o'rinlashtirib, xalqqa bu 5G'ning shu Kanadada qo'llansa, Kanadadagi xalqlarninki shaxsiy uchurlarninki kafolatga ega bo'lmaydiganligini, bu bir demokratik davlat bo'lgandan keyin buningga biz chuqur bütün Kanadaliklarninki buningga ovoz chiqarishi lozimligini deb tashviq varaqlarini taqdim namoyish qilib, to'rlarda, har xil ijtimoiy taratqularda mayli vatanimiz haqida, undan keyin shu Xitoyninki har xil hiyla mikrlari haqida shu xalqlarni tarbiyalash nimayda ching tutib kelyapmiz. Meningcha bundan keyin yana biz chuqur biladigu bizning ahvolimizni deb qaramay, texmi ko'plab tashviqot faoliyatini texmi jiq qilishimizga to'g'ri keldi deb qarayman. Ko'p rahmat. To'g'ri aytib o'tdingiz. Sizcha shu ayollarninki da'vodagi roli qanday bo'ldi deb qaraysiz? Mushning bir shaxsiy fikringizni aytib boqqan bo'lsam. Men o'ylayman, asli endi mening bu yerda buni meningdinmi bak yaxshi so'zlaydigan, shundoq yushurin oshkora qattiq o'zini atab da'vo qilayotgan nurg'un bizning hamshirlarimiz bor. Shular so'z texmi yaxshi bo'ladi. Endi meningki qarashim shu ayollarninki da'vodagi roli erlar qaragandimi bak unumli yaxshi bo'ladi deb qarayman. Chunki mayli bizningki shu g'arb davlatlari bo'lsin yoki shu islom davlatlari bo'lsin, shu davlatlarda oldi bilan hamda ayollar oldiga chiqib so'zlasa, da'voda oldida mangsa, kishilarninki ko'plab diqqatini yiqilib bo'ldi. Chunki biz ayollarning yanında bolalarimiz bor. Biz ma'vu ayol kishi o'zininki dastur shu o'zininki huquqini joriy qilibdi. Shu da'voda oldida turibdi, qilishga tegishli bir ishni qilibdi deb bak suyunish hissiyoti bilan bir qatildiganlar jiq chiqdi. Bo'libmi bu g'arb davlatlarda ayollarning huquqini, ayollarning o'zining ovozini chiqarishini bak ta'kidlaydigan bir davlatlar bo'lgandikin, buni shu ayollar oldiga chiqib so'zlab boshlaqsak, bizni qo'llab quvvatlaydigan, bizga ovoz bo'lib beralaydigan odamlar texnicha qetilar ekan. To'g'ri. Shu ayollarninki ham aile ishlari, andan keyin xizmat ishlarini o'rinlashtirishi shu da'voga ba'zi ayollarimiz ta'sir ko'rsatdi deb o'ylaydi. Men siz bilan paranglish jarayonida shuni his qilib o'tdim. Siz bir o'rnak
bo'lalaysiz, chunki sizningki xizmatlaringiz nihoyatda aldirashgan. Ham shu ishdimi bolalaringizga, oilangizga, da'voga vaqtingizni ajrata oladigansiz. Bu haqda sizdan bir shaxsiy savol so'rasam, siz shu da'voni, xizmatingizni, oilangizning kamini qaysi shaklda mos holda o'rinlashtira oldingiz? Bu haqida ozroq tushuncha bersangiz. Endi bu savolga javob berish to'g'ri keldi, endi javob beray. Menimcha oldi bilan endi bizningki hadislerimizda bor ekan, bir odamga baho berishdan burun uning qilayotgan ishiga qara deydigancha. To'g'ri. Endi men oldi bilan mushu davoni qilish zodi har qanday bir ibodatdan muhim deb qarayman. To'g'ri. Oldi bilan Allohninki bergan mushu ne'matlari, mushu fursatlarga rahmat. Undan keyin oilamning, undan keyin Sharqiy Turkiston, ya'ni Kanada Sharqiy Turkiston jamiyatidagilarninki ishlashi bilan hozirgacha inshaalloh sog' salomat endi qiladigan bo'yicha qilib kelyapman. Bu hargiz mening yolg'iz qilganim emas, albatta. Bu yerda ko'p madadni ko'p, yordamni ko'p menga bo'lgan. Endi men biz Uyg'ur ayollar bo'lgandan zodi shu xizmatdan kelib tamoq etadigan, bolalarimizdan xabar oladigan, mening hamda ikki bolam Allohga shukr, qo'sh kesak, bir qiz, bir o'g'il, endi 10 yoshga kirdi, bolalarimni kichik. Bolalarimdan topshiriqlarga qaraydigan, haqiqatan hamda kunim intayin oldirash o'tadi. Men jiq vaqtda rost gapni desam, uyqumni bak oz uxlab, shu uyqu vaqtidan foydalanib kompyuterni oldida qilgan butunimni qilib olaman. Videolarni ishlayman. Buningda hamda mening oilam ko'p yordamda bo'lyotdi. Masalan, ikki kichik bolam 10 yoshga kirdi. Shularga bir video mundaq ish desam, "Apa, biz shu videoni qilsak, cho'ng opam, cho'ng dadam shular bilan gaplashamdik." deb so'rab ular Oson emas edi, ko'nglingizni yerim qilmang. Her bir ayol kishiga, her bir bolaga, hammamizga, Sharqiy Turkistonlik hammamizga, men Uyg'ur degan har qandig'imizga hozir mushtaq kunlar bo'lyotdi. Bizning shu cho'nglarimiz aran chidab kelayotgan shu siz abay so'zlab o'tgan jafolarga Ballarım nəhayət ağır təsir göstərdi şu ballarının hayatidimi. Aşılarmı tört gözü bilan qachon vatanimizga qaytib ketamiz, qachon shular bilan paranglashamiz, ko'rishamiz deb sig'inishlar bilan o'tayotdi. İnşallah bularning hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Siz so'zingizni oxirini davomlashtirib bersangiz bo'ldi edi. Shu bolarim shundoq deb aktiv deb talishib ishlarni qilishib berdi, namoyishlarga tang chiqib lozunkalarni ko'tarib ashta qilib turdi. Bumi qarab menga madad bo'ldi. O'ylab inshaalloh bu davom shu bolalarimizni qilamiz ekan. Vatanimiz ozod bo'lsa, shuni ko'rsatgan degan umidda. İnşallah umid biz her zaman ümidimizni yo'qotmaymiz. Ümidimiz bo'yicha inshaalloh ko'zlagan manzilimizga yetamiz. Sizdek, oilangizdek shu Sharqiy Turkiston davosiga har vaqt yordamda bo'lib, davo uchun kuch chiqarayotgan sizlardek cho'nglarimiz, yoshlar, hozir shu qiyin qizib turayotgan butun xalqimizningki kuchi bilan bu davoyimizni inshaalloh o'zimiz xohlagan manzilga yetkazamiz. Programmamızın ahırda sizningki shu ekran oldidagi Uyg'ur xonim qizlarga va butkul Sharqiy Turkistonliklarga deydigan yurak so'zlaringiz bo'lsa olsak. Meniki ahirda demoqchi bo'lganim shu xonim qizlar
davadaki kılıvatkan davalarını kürüvatımız emniyette buna ait önümlük buluvatıdı. Muşu Türkiye'nin İstanbul'da muşu neçe vaqtdan beri üzülmey buluvatkan ailem nerede deyen muşu namayış mı hazır şundaq yaxşı önümünü gösterivatıdı. Biz ayallarımız yani kayıtıdın dünyanın hem yerinde dest durup muşu davanın en aldığın sepede aktif iş kavatıdı. Hakikaten pəxirlənishga arziydi. Endi bizningki mushu lager şahidlariga qarasaqmı, mushu bir qarindishimizdan boshqa hammasi ayol kishi. Bizning mushu lagerdan chiqqan nurg'un yushurin o'zini ko'rsatmayotgan, oldiga chiqib so'zlashni xohlamayotgan, qo'rqayotgan qisqasi mushundoq erlarimiz bor. Lekin bizning ayollarimizning davodagi roli hozirgacha tarixning har qanday bir betiga qarasak, ashuningdanmi yuqori darajada bir ayollarninki haqiqatan cho'ng roli bo'lyapti. Shuni men mayli Turkiyadagi bo'lsin, yo boshqa g'arb davlatlari, Yevropadagi bizning ayol qarindoshlarimiz, hamshiralarimizga bo'lsin, yurak so'zim, biz vatanimizni ozod qilamiz, bolalarimizni baxtli turmush ko'rsin deydiganmiz. Bu hozir qilayotgandan natijasi texmi tirishchanlik ko'rsatishimizga to'g'ri keldi. Bizning mushu ayol qarindoshlarimiz to'xtab qolmasa, ruhiy jihatdan chekinish bo'lib qolmasa, tushkunlashib qolmasa, bizning mushu davoda umid bor. Chunki biz ayollar farzandlarimizni yana tug'ib olamiz. Biz hayot bo'lsak, farzandlarimizni tug'ib olamiz. Hamma narsani qilib olamiz. Lekin vatanimiz qo'ldan ketsa, mushu irqiy qirg'inchilikda bizning shu yerdagi qarindoshlarimiz hammasi tugab ketsa, uni to'liqlaydigan hech qanday o'rin yo'q. Ondan Turkiyadagi qarindoshlarimizga demoqchi o'g'lim, men bu vaqtda ko'p shayxlar bilan paranglashdim. Masalan, Ömer Süleyman, Washington DC'deki dağınıq şeyh, onundakin Yasir Qadir bilan paranglashdim. Shular deydi, bizdek mushu irqiy qirg'inchilikqa duch kelayotgan, yo'qolish oldiga kelayotgan millatlarga nisbatan, har qanday bir qavmga nisbatan mushu ayollarninki oldiga chiqib da'vo qilishi, bu hargiz harom, halol deydigan ish emas. Bizning mushu ayol qarindoshlarimizniki har qanday bir chet el muxbirlarining bo'lsin, özünün yerlik muxbirlarining bo'lsin, mushu intervyularni qabul qilib, ularning suhbatiga qatnashib, mushu vatanimiz Sharqi Turkistondagi Xitoyning elib borgan mushu qirg'inchiligini echib tashlashi har qanday bir ibodatdan eshib tushadigan bir ibodat. Shunga buningda qarindoshlarimizning hargiz ishlanmasligini, hargiz har xil qalayimqon gaplarga ishinib qolmasligini, mushu davoda texmi dast turishini umid qilaman. Ko'pdan ko'p rahmat edi. Naydi yaxshi aytdingiz deganingizdek, haqiqatan Sharqi Turkiston davosi hozir hammamizga farz bo'lib o'tib ketgan bir davo olg'a keldi. Bu davoda biz mush programmamizda har qitim tekrar so'zlab o'tyapmiz. Ayollarning rolining nihoyatda yuqori, cho'ng va foydali ekanligini. Inshaalloh ayollarimiz kundan kunga tuxumi kuchayotadi. Sizga o'xshash va sizdan boshqa nurg'unlagan cho'nglarimizga o'xshash ayollarimiz bizdagi yoshlarga o'rnak bo'lyotadi. Mushu davoda chekinib ketmay, oldimizga qarab menishimiz uchun hammamiz kuch chiqaryapmiz. Inshaalloh o'ylaganimizdek bo'ldi. Sizlardek jafokash ayollarimizga, sizga ko'pdan ko'p rahmat. Bugun qimmatli vaqtingizni chiqarib programmamizga qatnashib berganligingiz uchun ko'pdan ko'p rahmat. Ekran oldidagi qarindoshlarimga, ekrandan keyin turib xizmat qilayotgan sabdoshlarimga ko'pdan ko'p rahmat aytaman. Inshaalloh bu programmadan yaxshi foydalanasizlar. Bu da programmamizda ko'rishgacha amon bo'linglar. Vaqt munosabati bilan programmamizni bu yerda oxirlashtirishga majbur bo'ldik. Hammalarni Allohga topshirdik. Allohga omonat.